og'ritdi dilimdagilar, dilimni og'ritdi dilimdagilar, tunu kun nomlari tilimdagilar, oftobim shamolim selimdagilar, men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir xilvat bergin. Zaharlar keltirdi sharoblar tutdim, g'iybatlar uydirdi itoblar tutdim, qasamlar ichdilar savoblar tutdim, men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir xilvat bergin. Dasturxon to'rimda sharbat totdilar, o'girildim ortimdan g'iybat otdilar, evoh ular meni buncha oson sotdilar, men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir xilvat bergin. Dushmanim ayyordir, paytlar poylaydi. Dushmanim ayyordir, paytlar poylaydi. Do'stim esa nodon, suvni loylaydi. Ikkisi bir bo'lib ko'zim boylaydi. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir xilvat bergin. Jonimga jazodir jonimdagilar, ko'zimning qarog'i qonimdagilar, evoh begonadir yonimdagilar, men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir xilvat bergin. Aslida do'st ham bir dushmanning turi, dushmanning eng zo'ri, dushmanning sheri, chunki qo'lidadir ko'nglingning siri. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir xilvat bergin. Boshimga balodir, balodir ko'nglim, bir so'zning sig'idan yarodir ko'nglim, do'stu dushman aro adodir ko'nglim, men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir xilvat bergin. O'zingdan yo'q o'zga mahramiy jonim, o'zingsan sultonim, o'zing xoqonim, o'tni kuydirmagin ikki jahonim, men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim mehringdan bir qilvat bergin. Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Biz hozir ajoyib iste'dodli qo'shiqchi singlimizning dilbar bir ashulasini eshityapmiz. Bu ashula tugaganidan keyin dasturimiz yana davom etadi. Kudur
Demak, aziz do'stlar, Zulayho Boyxonovaning yuraklarga ajib bir o'ylov soladigan, hammamizni ko'nglimizda cho'kib yotgan dardu istiroblarni yuzaga chiqaradigan ajoyib va betakror ashulasini eshityapmiz. Demak, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning teledasturlari yana efirda Mehribon va Rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi eshittirishimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 12 avgust 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda dushanba kuni yakunlanib, kun kech bo'lmoqda. Toshkent uzra so'lim yoz oqshomlari parda yoymoqda. Hozir Toshkent vaqti bilan kechqurun soat 7 bo'lyapti. Demak, ish vaqti tugab, hamma o'z uyiga yoki poytaxtimizning dam olish maskanlariga do'stlari bilan uchrashib, salqin soya go'shalarga ravona bo'lishmoqda. Biz bugungi dasturimizni ayollarning dardu istiroblari haqidagi ajoyib bir ashula bilan boshladik. Bejiz emas, Zulayho Boyxonovaning Dilimni og'ritdi dilimdagilar nomli bu ashulasining hayotdagi isbotlariga uchramagan vatandosh bo'lmasa kerak. Biz bugun ana shunday dardu istirobli maktublarga, shikoyatlarga va alal oqibat O'zbekiston prezidenti kemasidagi bo'lajak xoinlar ro'yxatiga bir nazar tashlaymiz. Va buning uchun eng avvalo yana ayollarning sadoqatiga, ayollarning vafosiga, ayollarning tolmas ayollik mehriga, ularning mitin irodasiga murojaat qilamiz va Abdulla Oripovning eng go'zal she'rlaridan birini o'qiymiz avval. Ayollar haqida, ularning boshiga tushgan og'ir musibatlar haqida gapirishdan oldin. Yigitlar maktubin bitganda qondan, kelinlar firoqdan chekkanda yohu, uning ham panohi qaytmadi jangdan, 19 yoshida beva qoldi u. Sevgidan yetim u, umrdan yarim qurigan ko'ksida yolg'iz belanchak, abadiy firoqni hayhot do'stlarim, abadiy visol deb bildi kelinchak. Qaqragan lablarda olovli nafas, kechalar kechmishin ayladi ko'mir parishon sochlari, yor ko'ksidamas muzdayin bolishda qoldi bir umr. Yillar ham o'tdilar, hamon u yolg'iz mung'ayib termular botguvchi kunga. Ey nomard tabiat, bormi senda his, qaytadan baxt bersang bo'lmasmi unga? Nahot ish qismati buncha birahim, bunchalar buyuksiz vafo shevasi, sizgadir hurmatim, sizga sharafim, qahramon jangchining sodiq bevasi.
siz şu ey sadakat satırdan nalıp nadomat kamıda kalgeller aytin uzunu min bitta bozordan olib min bitta bozorga solganlar ayting shu chulpon ko'zlarning buyuk hurmati shu aqiq lablarning rost so'zi deya so'ylangchi vafoning nadir qimmati siz ham kutganmisiz biror soniya ba'zida tirnoqlar bizagi uchun sahardan shomgacha itursiz toqat biroq yoringizni kutgali nechun topilmas tirnoqcha sabru qanoat nazokat paytimas yaqinroq keling buyuk zot qoshida aylaymiz salom shu buyuk bevaga sajdalar qiling shu buyuk bevaga aylang ehtirom hatto zeb ziynatni yulqib ziyoda haykal ham qo'yingiz va misli xayol shundaylar bo'lmasa agar dunyoda bu qadar muhtaram bo'lmasdi ayol mana sizga ayollarining sadoqati haqida o'lmas irodasi haqida bukulmas matonati haqida o'lmas va bukulmas yitmas she'r o'zbek adabiyotining kuch qudrati shuki ayollarning mana shunday fazilatlarini yor urushga ketgan 19 yoshida bir kechami bir haftami turmushga chiqib erini urushga kuzatgan yoshgina kelinchak u o'ldi degan xatdan keyin ham bir umr ana shu yorining yodi bilan yashaydi. Ayollar haqida biz bu ashula, bu she'rlarni bejiz boshlamadik. Bugun bizning hikoya qiladigan mavzularimizning qahramonlari ham asosan ayol kishilar. Noxush xabardan boshlaymiz. Bugun taniqli o'zbek shoirasi Gulchehra Nurullayevaning turmush o'rtoqlari Usmon aka 80 yoshlari atrofida bu yorug' dunyoni tashlab ketdilar. Gulchehra Nurullayeva 27 yil Karimovning g'azabiga uchrab uy qamog'ida qolganida u o'zbek adabiyotidan, matbuotidan tamomila uzib qo'yilganida muxolifat faoli deb uni O'zbekiston xalq shoirasi unvonlari undan tortib olinganida u ishdan haydalib ko'chada qolganida bir umr uni Usmon aka vafodor yori hech qachon ko'nglini og'ritmadi. Bu oila juda kamdan kam oilalarga nasib etadigan mukammal bir baxt sohibi va sohibalari edi. Men Toshkentga borganimda bu galmas oldingi borganlarimda hali Gulchehra Nurullayevaning umuman o'zbek hukumatiga bugungi Shavkat Mirziyoyev zamoniga aloqadorligi umuman tilga olinmagan u hanuz Karimov davrining o'sha qora ro'yxatidagi eng xavfli o'zbek jamiyati uchun muxolifatchi deb ko'rilganda men opaning uylariga borib u kishi bilan suhbat qilganman ana shu suhbatda u kishi bugungi davrni, bugungi zamonni va bugungi Shavkat Mirziyoyev siyosatini, bugungi dorilomon davronni shu qadar mehr va quvonch bilan ta'rifladilarki, u kishining men bilan qilgan suhbatlaridan keyin ko'p o'tmay Gulchehra Nurullayevaga yangi davrning erkin yangilik shabadalari nur sochdi va Gulchehra Nurullayevaning yo'llari ochildi. U kishi yangi davr va yangi zamon mehri tufayli, yangi rahbarimizning odamgarchiligi, xalqparvarligi tufayli yana davlatga aziz bo'ldilar, jamiyatga hurmatli va ehtiromli inson sifatida u kishiga
muborak nomlari qaytib berildi. U kishining ijodi yana adabiyotga qaytib berildi. Qanday yaxshi bo'ldi. Gulchehra Nurullayeva yozuvchilar uyushmasiga yana qabul qilindi va u kishining jamiyatdagi yorug' yuzi yanada yorug' yuz bo'lib u kishiga qaytib berildi. U kishining nufuzi, obro' e'tibori. Men Gulchehra opaning uylariga o'sha u kishining keyingi hayotini tamomila o'zgartirib yuborgan mana shu suhbatni qilishdan oldin borganimda 1-2 marta telefon qildim. Bir marta mazam yo'q dedilar. Yana bir marta xo'jayinim skori pomish olib ketdingizman jon, hozir siz bilan uchrashayotgan holatda emasman dedilar. Va nihoyat 3-chi gal borganimizda xo'jayinlar biroz o'ziga kepti kasalxonadan. Hozirgina keldim. Keling Ismatjon, bir 15 minut suhbat qilaylik dedilar. Va men Alay bozoridan bir quchoq Gulchehra opam yaxshi ko'rgan qip-qizil o'sha ajoyib gullarni olib Gulchehra Nurullayeva xonadoniga qadam ranjida qildim va opa bilan 45 daqiqalik suhbatni yozib olib, keyin uni efirga qo'yganman. Bilasiz, Ismat Xushovning YouTube'dagi telekanalida va Dunyo O'zbeklarida e'lon qilingan va bu suhbat juda katta shov-shuvlarga sabab bo'lib, keyin Gulchehra opaning yo'llari ochilib ketdi. Lekin bugun ne kulfatki Toshkentdan Abdulaziz Mahmudov bizga juda qayg'uli xabar yubordi. Taniqli muxolifat faoli, kino operator, o'zbek muxolifatini tarixini kinolarga muhrlagan hujjatli filmlar ustasi, ajoyib inson Abdulaziz Mahmudov bizga Gulchehra Nurullayevaning turmush o'rtog'i Usmon aka vafot etgani haqidagi xabarni yetkazdi. Bugun tushda Minor qabristonida bu tadbirlar bo'lib o'tgani, bugun hozir mana kechqurun u kishining qabri endi Toshkentda paydo bo'ldi va Usmon akani uning yaqinlari Gulchehra Nurullayevaning muxlis va safdoshlari so'nggi yo'lga kuzatishdi. Men bugun Dunyo O'zbeklari muxlislariga bu noxush xabarni aytarkanman. Gulchehra Nurullayeva bilan Usmon akaning munosabatlariga biroz to'xtalib o'tmoqchiman. Gulchehra Nurullayeva meni shu paytgacha irodali shoira, muxolifatchi va Karimov rejimining bir oponenti sifatida, muxolifi sifatida ajib hayratlarga oshno etgan bo'lsa, men u kishining uylariga borganimda u kishining eriga bo'lgan sadoqati, eriga bo'lgan hurmati meni yana bir bor lol etgan edi. 27 yil meni ko'nglimni og'ritmadilar. Meni hech kim odam o'rinda ko'rmadi Ismatjon, lekin erim meni boshiga ko'tarib yurdi deganlarida men juda hayratlarga oshno bo'lgan edim. Gulchehra opaning eri bugun vafot etgan, bugun dafn etilgan bu Usmon akani shu qadar adolatli, shu qadar diyonatli va mehr-muhabbatli insonki, hatto Usmon Haqnazarov jurnalist Bobomurod Abdullayev hibsga olinganida bu Usmon Haqnazarov degan imzoni qayerdan topding deganida, u sud zalida men Gulchehra Nurullayevaning turmush o'rtog'i Usmon akaning hayotiga havas qilgan edim. U kishining halolligi va diyonatli inson ekanligi, adolatli inson ekanligi va ayni paytda oilasiga muhabbatli inson ekanligi, sadoqatli inson ekanligi hammasi mujassam bo'lib, men Usmon nomini ana shu Gulchehra Nurullayevaning erini nomini olganman. Haqnazarovda esa haq nazar, har bir jamiyatdagi munosabatlarga haq bir adolat nuqtai nazaridan nazar tashlash uchun men Haqnazarov familiyasini oldim, lekin Usmon nomini men Gulchehra Nurullayevaning eriga havas qilib shu nomni olgan edim degani quloqlarim ostida hanuz jaranglab turibdi. Men nima bo'lsa ham hayotda tamomila yolg'iz qolgan, eridan ajralib, tamomila bukchayib, umidsiz bir holga tushgan Gulchehra Nurullayevaning bugungi mahzun va diltang holatlarini tasavvur qilyapman. Ayni paytda men Gulchehra Nurullayevaga bu og'ir damlardan ham matonat bilan chiqib, o'zini sog'lig'ini tiklab,
yana bu hayotda yashashda davom etajagiga ishonaman va meni tinglab turgan barcha muxlis va muxlisalar nomidan taniqli o'zbek shoirasi, taniqli, irodali, ajoyib inson, o'zbek adabiyotining yorqin yulduzlaridan biri Gulchehra Nurullayevaning turmush o'rtog'i vafoti munosabati bilan men opamizga chuqur hamdardlik bildiraman. O'zingizni ehtiyot qiling Gulchehra opa. Endi siz Usmon aka uchun ham bu kunlarga yetmagan boshqa qarindoshlaringiz va safdoshlaringiz uchun ham yashashingiz kerak. Dasturimiz davom etadi aziz do'stlar. Men endi bu yerda Gulchehra Nurullayeva timsolida o'zbek ayollarining matonati haqida gapirgan bo'lsam, endigi dasturimizda men yana bir ayol haqida gapirmoqchiman. Bu ayol Baxisha Turlibekova. Bu ayol menga anchadan buyon o'z dardlarini yozib keladi. Uning eri, turmush o'rtog'i To'yliboyev Mansur Tulenovich. SNB polkovniki. 24 yil davlat xavfsizlik xizmati idoralarida ishlagan. 2015 yilning 8 oktyabr kuni ishga ketdim deb ketganicha qaytib kelmagan. Oradan 2 haftalar o'tib telefondan u uyiga telefon qilgan, hansirab urib turganlar uni, mushib turgan paytda telefonni berishgan va u o'zini davlat xavfsizlik xizmatining Gvardeyskiydagi yer to'lasida ekanini aytib xotiniga tergovchilar nima desa shuni qilishini, nimani obersa shuni oberishini aytib, bu haqda men bu xonim eri haqida, mayli bu esim buni polkovniki, buni oliy sud hozir ko'ryapti buni ishini, lekin men opani, bu ayolni yozganlarini o'qib yana bir bor ayol qalbiga, ayol qalbining eriga bo'lgan sadoqatiga, ayol qalbining adolatsizlikka bo'lgan isyoniga qoyil qoldim. Uni qalbidagi ayollik tug'yoniga, eriga bo'lgan sadoqat jo'sh urgan, sadoqat ufurgan isyoniga, adolatsizlikka bo'lgan isyoniga, eriga bo'lgan mehru armoniga qoyil qoldim. Va eri bilan bo'lgan voqealarni shunday ta'riflab yozganki, rus tilida yozgan. Men mana turk kundan buyon har kuni u menga bir parcha bir parcha yozib yuboradi, men o'qib. Birinchidan 15-yilda Karimov davrida, Inoyatov davrida bu odamni adolatsiz ravishda hibsga olinganiga meni ko'nglim ishonadi, instinktlarim ishonadi. SNBda ishlagan adolatli, halol odamlar Karimov davrida albatta bir baloga giriftor qilib hibsga olingan yoki bu idoradan haydab yuborilgan. Men bu masalani albatta alohida bir teledasturda sizga aytaman bo'layotgan voqealarni. Baxisha Turlibekova qozoq millatiga mansub bu er-xotin O'zbekistonda yashaydi. Shu yerda 24 yil davlat xavfsizlik xizmati organlarida eri ishlagan va SNBda polkovnik darajasiga yetgan. Chirchiqdagi bir guruh tadbirkorlarni olib kelib urib bunga qarshi ko'rsatma olishgan. Xullas, bu yerda juda katta adolatsizlik bo'lgan mening nazarimda. Men hozirgacha o'qigan voqea hodisalardan shunday fikrga keldim. Men navbatdagi dasturlarimizning birida mana shu voqeani olib chiqaman. Davlat xavfsizlik xizmati rahbari Abdusalom Azizov nomiga bu kishi yozgan xatini bugun erta bizga yuboradi va biz bu xatlarni e'lon qilamiz. Men nima demoqchiman? O'zbekiston davlat xavfsizlik idorasiga 24 yil umrini berib, polkovnik darajasiga yetgan ayolning, xotinning, vafodor yorning so'ziga qaraganda iymon e'tiqodli halol inson bo'lgan
To'yliboyev Mansur Tulenovich 1964-yilda tug'ilgan halol va prinsipial adolatli inson bo'lganligi uchun tuhmat va halokat girdobiga uloqtirilgan. Uni bir abzas gapini o'qib beraman. Qolgan gaplarni keyin o'qiymiz. Пятого января 2016 года следователь Мавлонов позвонил мне и сказал: demak, bizda nimamiz tushib ketdi pastga, men bir abzasini o'qigandan qochib ketdi, o'qib berma deyaptimi, nimagadir. Bu yerda shunday bir yuraklarni larzaga soladigan voqealar bayon etiladi. 5 yanvarya 2016 года следователь Мавленов позвонил мне и сказал: "Опа, у вас свидание с вашим мужем. Приходите сегодня на гвардейский в 3 часа дня и можете взять с собой все из еды, что любит ваш муж. Следователь лично встретил меня и провел на второй этаж в какой-то кабинет, написанный жучками и скрытыми камерами. Написанную. Затем открылась дверь и ввели какого-то мужчину. О боже, это был мой муж. Я совершенно не узнала его, хотя я прожила с ним 30 лет. У него был такой изможденный вид, как будто его все время держали в концлагере. Мы долго обнялись и плакали, и все это проходило в присутствии следователя Мавлонова и Сматакя. Этот момент своей жизни я не могу вспоминать без слез и не забуду никогда. Мой муж крепкий, здоровый, спортсмен при росте 178 из 100 килограмм веса превратился в маленького старичка, наполовину потеряв свой вес. Он сидел и боязненно оглядывался по сторонам, как неформальный запуганный зверь, только повторяя одну и ту же фразу: "Я прошу, не пиши, я боюсь за наших детей". Видно было, что все это время над ним издевались физически и морально. Было видно, что ему делали психотропные уколы, потому что глаза были какие-то бешеные и стеклянные. Это был не мой муж. Мана сізге юрагларны ларзага келтіручі ири, СМБ-ны полковнигі лавозымыга ирішкен, 24 йыл Узбекистан хафсызлык идараларыга умрыны багышлаган полковник лавозымыдагы бір адамны хатыны ko'rgandagi holati. Men erimni tani olmadim. 178 aligi bo'yi va 180 bo'yi va 100 kilogrammlik baquvvat gavdali erimni tani olmadim. Bir chol qo'rqib turgan, bukchayib turgan, yarim vesi qolgan deyapti. Bir badbashara bir bu hayotdan tamomila to'yib ketgan, qo'rqib turgan aligi temir panjarani ichidagi hayvonchaga o'xshaydigan bir odamni mana oldimga ro'para qilishdi. O boji, bu mani erim edi deydi. Odamni yuraklari nimaga to'lib ketadi bu adolatsizliklarni ko'rib. Mana shunday hayot menga nasib etmish. Jurnalistlarga mana shunday birovlarning dardini o'qib, o'z hayotingni unutish, o'z quvonch va orzularingni ko'rmaslikka olish va o'sha odamlarning dardi bilan yashashlik bir achchiq qismat nasib etmiş bizga bugun.
stollarimning ustlari, telefonlarim, pochtalarim to'lib ketadi shikoyatlarga. O'qib yuragim vahimaga tushadi. Mana bittasi shu. Nima uchun men ayollar irodasi va ularning bukilmas mitin irodasi haqida men bugun maxsus dastur qilishga qaror qildim. Biri Gulchehra Nurullayeva 27 yil ko'chada qoldi. Eri uni qo'llab-quvvatlab keluvdi, bugun eri vafot etdi. Biz unga ta'ziya bildirdik. Ikkinchisi mana 24 yil davlat xavfsizlik xizmatlariga mehnat singan polkovnik darajasiga yetgan qozoq millatiga mansub bir insonning xotinini ohul nolalari. Biz bu hozir men sizga aytib bergan holat bo'yicha hali maxsus bir dastur bilan efirga chiqamiz. Demak, men sizga Baxisha Turlibekovaning dardu istiroblaridan bir qismini o'qib berdim. Biz bu haqda alohida dasturlar qilamiz. Bir necha son bo'ladi. Biz bu dasturda uni erini, butun o'sha qamoqdagi faoliyatini va bugun Oliy sud, men murojaat qilaman. Oliy sud raisi Komilov janoblariga, Yodgorov u kishining o'rinbosarlariga sizlar haqlaringizda bugun juda ko'p yaxshi gaplar bizga yetib kelyapti, chunki adolat bilan odamlarni dardu istiroblarini ko'rib, hatto eng viloyatlarga, olis viloyatlarga borib sayyor qabullar o'tkazib kelayotgan ekansizlar. Kozim Komilov va Yodgorov janoblari va boshqa o'rinbosarlar, butun O'zbekiston Oliy sudi rahbariyati hozir mana shunday bir odamlarni dardu istirobiga quloq solish bilan shug'ullanib turganlarini aytishdi. Men mana shu nimaliga olishlaringizni, meni eshitib turgan Oliy sud rahbarlari yoki ularning shotirlari, yordamchilari, matbuot kotiblari, kotibalari yozib olinglar. To'yliboyev Mansur Tulenovich, SMB polkovnigi, 24 yil davlat xavfsizlik xizmatida Inoyatovni qo'lida ishlagan va 15-yilda 8-oktyabr kuni hibsga olingan. Men uni xotinini yozgan arizasini o'qib, u adolatsiz ravishda hibsga olingan degan fikrga keldim. Men bu haqda hali o'z fikrlarimni alohida e'lon qilaman. SMBni bugungi действующий алиги сотрудники Мавлонов следователь. Мавлоновды ishdan olib o'zini nimaga qamash kerak, ana u gvardeyskiyga o'zini shunday holga tushirish kerak. Boshqa bularni tarbiyalashga yo'li yo'q. Biz bu masalaga hali qaytamiz. Demak, aziz do'stlar, bizning keyingi dasturlarimiz O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi raisi Axtam Hayitovning faoliyati haqida juda ko'p tashvishli xabarlar kelyapti O'zbekistondan. HDP raisi Xotan Ketmonovning ayanchli va achchiq qismati Axtam Hayitovning boshiga tushishini biz istamasdik. Bu masalalarni hozir o'rganyapmiz, maxsus muxbirlarimiz shug'ullanyapti. Shunday bir paytda o'sha O'zLDPga berilgan binoda hech gapdan chiqib yo'q, remont o'tkazish uchun bir qandaydir nimani qurish uchun bir qandaydir bir kattakon bir uchrashuvlar zalimi, nima balo qilish uchun tender e'lon qilib juda katta milliard pul tashabdi. Hozir o'zini binosi tupatsuk, normalni. Pul ishlashdi yo'limi bu, nima bu? Bir guruh siyosiy markaziy kengash buyur a'zolari bizga murojaat qilishgan. Bundan tashqari bu yerda juda ko'p boshqa demak partiya binosi va qurilishlar haqida
Hurmatli İsmet aka, sizga ushbu xatni yozishdan maqsad chunki keyingi 1 yil ichida mamlakatda o'zini har doim yetakchi deb maqtanib kelgan o'z LDPda shu kunlarda sodir bo'layotgan sharmandali voqealar, qurish, buzish va kadrlar qo'nimsizligi kabi salbiy holatlar bizni befarq qoldirmaydi va sizga murojaat qilishga undadi. Biz shu partiya endi atak chechak bo'layotgan kunlardan beri shu partiyaga katta umidlar bilan a'zo bo'lganmiz. Hozir ham faoliyat yurityapmiz. O'tgan 15 yildan ko'proq vaqt orasida raislar aytib kelinib, eng sharmandali holat 44 yoshli Akitam Hayitovni 2018 yil 4 avgustda rais qilib tayinlashgandan keyin boshlandi deydi. Men Akitam Hayitovni g'oyibona yaxshi fikrda edim, yaxshi taniyman o'zini emas, g'oyibona. 1974 yil tavallud topgan bu ukamiz Samarqand kooperativ instituti bitiruvchisi, 94 yilda bitirgan, 2010 yil martidan 2014 yil iyuliga qadar O'zbekiston mehnat va aholini ijtimoiy muhofaza qilish vaziri, bunga qadar vazir vazifasini bajargan. So'ngra 2014 yil sentyabrdan Biokimiya AJning iqtisodiyot va rejalashtirish ishlari bo'yicha direktori lavozimida faoliyat ko'rsatgan. Keyin O'zbekiston davlat standartlashtirish, metrologiya va sertifikatlashtirish agentligi o'z standart bosh direktori lavozimlarida ishlagan. Xullas, bu odamni Karimov davrida kimdir qo'llab-quvvatlagan va o'sha kimdir Mirziyoyev davriga kelib ham bu kishini shaqa olib kelib qo'ygan. Mayli, biz bu masalalarga hali qaytamiz. Men demoqchimanki, O'zbekiston prezidenti kemasidagi xoinlar ruknida siyosiy partiya rahbarlari ham kiritilishi bu juda katta fojia sizlar uchun. Men ogohlantiraman. Bizda qo'limizda 17 ta tanqidiy material kelib tushdi mana shu partiya haqida. Biz sukut saqlab partiya raislarini faoliyatiga aralashishimiz qay darajada to'g'ri bo'lar ekan? XDP raisini faoliyatiga aralashdik va uni sharmandalarcha o'z vazifasidan va Oliy Kengash raisi o'rinbosarligi lavozimlaridan ham yo'q qilinishida biz dunyo o'zbeklari va shaxsan Ismat Qo'shovning yozgan tanqidiy maqolalari, SMBning dayusi va XDPning raisi nomli maqolalari juda katta rol o'ynadi. Buni butun o'zbek xalqi, butun ziyolilar yaxshi bilishadi. Buni Xotamjon Ketmonning o'zlari ham yaxshi bilishadi. Va biz endi sal tanaffus qilmoqchi edik. Siyosiy partiyalar faoliyatiga aralashmoqchi emas edik. Chunki biz maqsadga erishdik. Endi ikkinchi siyosiy partiyani izidan tushish bizga keraksiz narsa. Men buni bugun Akitam Hayitovga aytmoqchiman, agar meni eshitayotgan bo'lsa. Siz razberitesiz ham o'zlingizni gazetaga e'tibor qiling. 21 asr gazetasi sizdan norizo. Gazetani agar yaxshi yo'lga qo'yib, gazetani faoliyatiga yordam qilsangiz, biz sizni ishingiz bilan ishimiz ham yo'q, boshqa jurnalistlar shug'ullansin. Men mana shunaqa xarakterim bor va to'g'risini aytaman. Demoqli kitobdan ekansiz. Menga kerak emas kitoblik, yana bir o'zi bittasi nima bo'ldi, yana ikkinchisi kerak emas. Buni kim qanday tushunsa shunday tushunsin. Men bosib turibman bir oydan buyon, ikki oydan buyon e'lon qilmay turibman va istamaymanki yana ikkinchi bir siyosiy partiyaga Ismat Qo'shov hujum qildi, Shavkat Miromonovich, mana ko'ryapsizmi deb mani ustimdan shikoyat qilishlarini istamay turibman. Lekin siz agar 21 asr gazetasiga yana to'sqinlik qilsangiz, yana bosh muharrirni himoya qilish o'rniga gazetadan kamchilik izlaylar deb xuddi Xotam Ketmonovning xatolarini takrorlasangiz, gazetani oyliklarini pulini berish o'rniga bir necha 100 milliard yoki millionlik qurilishni boshlasangiz, o'zingizni shunday yaxshi zallarisiz turib yana ortiqcha ahmoqona bir qandaydir joylar qursangiz o'ylab ko'ring va umuman meni bu dunyoda o'z aytar so'zim va o'zim sig'inar mozorlarim bor. Dunyoni qizg'anma mendan azizim, men sening ko'changdan o'tmasman zinhor. Mening bu dunyoda o'z aytar so'zim va o'zim sig'inar mozorlarim bor, deydi Abdulla Aripov. Meni bu dunyoda o'zimni dasturlarim, o'zimni aytadigan mavzularim bor. Bu mavzular, bu dasturlar siyosiy partiyalar ko'chasidan mutlaqo yiroq mavzular. Siyosiy partiyalar bilan ishim yo'q mani demoqchiman. Akitam aka, iltimos, mendan yosh bo'lsangiz ham 20 yosh, men sizni aka deyapman, gazetaga qarang, bosh muharrirni
prezident farmoni bilan taqdirlangan yigit. U qishloqda o'sgan, o'z kuchi bilan Toshkentga kelib bosh muharrir bo'lgan iste'dodli jurnalist. U o'zbek siyosatini, o'zbek prezidenti olib borayotgan nimalarni juda nozik tushunadi, yaxshi tushunadi va O'zbekistonni gullab yashashini istaydigan iste'dodli bir jurnalistni qo'lingizda 21. asr gazetasini boshqaryapti. Shavkat Mirziyoyev farmoni bilan bir yil muqaddam u yuksak mukofot, vatanning yuksak mukofotini olgan prezidenti farmoni bilan. Unga yordam qilishni o'rniga siz uni yaqasidan olasiz. Nima qilasiz? Sizga gazetaga yordam beringlar deb turibdi butun hukumat, daxil bosh vazir Abdulla Aripov, Komil Allamjonov daxil boshqa rahbarlarimiz. Gazetaga yordam bermagan rahbar uzoqqa bora olmaydi. Men siz bilan umuman ishim yo'q. Bu kamchiliklardir. Mahalliy matbuot halqasin, Toshkentdagi jurnalistlar shug'ullansin, men shug'ullanishni istamayman. Agar 21. asr gazetasi normal faoliyat yuritsa, unga yordam qilsangiz rahbar sifatida. Kelishdikmi? Ana o'g'il bolacha gap. Meni boshqa e'tirozim yo'q sizga nisbatan. Dalish ketamiz. Svetlana Ortiqova prezident kemasidagi xoinlarning navbatdagi bu kishi nimasi mavzu bo'ladigan Senat raisining o'rinbosaridan juda ko'p shikoyat kelgan. Biz buni 20 daqiqalik bir dasturda olib chiqamiz. Shuhrat Jalilov bu kishi haqida juda ko'p tanqidiy materiallar bor. Nuroniy jamg'armasida vaziyat juda yaxshi emas. Men bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati rahbarlariga, O'zbekiston oliy rahbariyatiga o'z vaqtida bu signalni yetkazganman. Bu yerda juda katta jinoiy xatti-harakatlar bor. Sabr deyam vaqti bo'ladi. Oltin medallarni O'zbekiston uchun jon fido qilgan birinchi o'rinda urush veteranlari. Chunki bu veteranlar komiteti. Akademiklar, olimlar, ziyolilar olish kerak. Lekin shu paytgacha oltin medallarni muttahamlar, Shuhrat Jalilovning yaqinlari, shotirlari, yugurdaklari va sovg'a beruvchilari olib kelgan. Sharof Ubaydullayev bu joyga borgandan keyingina sal-pal adolatli bo'lib, mana yozuvchilar, jurnalistlar, haqiqiy veteranlar ola boshladi. Urushga qatnashganlar ola boshladi haqiqiy. Ular o'zi kundan kunga oz qolyapti. Akademiklarda bir dona akademik olmagan ekan shu paytgacha. Ziyoli olimlar olmagan ekan. Jurnalistlar bergan. Bir tinga qimmat jurnalistikada umuman nom nishoni yo'q odamlarga berilgan. To'lqin Qozoqboyev yana bittasi Shavkat Miralimovmi kim ular? O'zini yonidagi shtatda ishlaydigan yoki yugurdagilari. Uyatmasmi bular? To'lqin Qozoqboyevni bir satr maqolasi bormi? Toshkent oqshomini bosh redaktori bo'lgan Mehribonim, Mehribonim deb umri o'tib ketdi. Bir satr yozganmi? Yo'q. Bu masalaga biz alohida bir prezident kemasidagi xoinlar ro'yxatida bor Shuhrat Jalilov aytib qo'yay sizga. Biz hozir mana 17 avgustda 80 yoshga to'larkan bu kishi. Biz kutib turamiz. Yubileylarini o'tkazolsin. Bu kishini tinchgina damini olish kerak. 80 yoshga to'ldi. 80 yoshgacha rahbar bo'ldingiz. Shukr qiling. Yaratgan egamga va prezidentga ta'zim qiling. Ha, odamlar 27 yil ko'chada yurdi Sharof Ubaydullayevlar. 80 yoshgacha siz amaldor bo'ldingiz. Yetar endi, dam oling. Nabiralarni qo'ltiqlab chet ellarga boring, yiqqan pulingiz yetadi endi. Nima qilasiz berga lutvozlik qilib o'zbek xalqini ustidan mag'zava ag'daradigan bir guruh lutvozlarni o'zbek tili qolib rus tili davlat tili bo'lsin degan qo'l qo'ygan 19 ta odamni 15 tasi oltin medal olgan ekan. Ko'ryapsizmi qayerda ular rahbari o'tiribdi? Bular haqida biz hali dasturlarimizda aytamiz. Dehqonobod hokimi Aliqulov Zoir O'zbekiston axborot agentligi va Xabar.uz gazetalarida Dehqonobod haqida Shodmon Otaboyevda juda yaxshi tahliliy maqollar chiqyapti. Biz bugun bir maqolani taqlab qo'ydik. Dehqonobod rayon hokimi haqida juda ko'p e'tirozlar bor. Bugun biz Namangan viloyat hokimi haqida
juda yomon gaplar bor. Namanganda qabriston masalasida xalq ko'tarilganda qabristonni toraytirib yuboryapsizlar deb. Odamlar o'zini qabriga, mozorga tegma, bozorga tegma o'zbeklarda. Qarang bu Xayrulla Bozorov Namanganda juda katta ishlar qilib, chet el investorlarini jalb qilib, haqorat qilmay xodimlarini yig'ilishlarda xalqni odob bilan juda yaxshi prinsipial ish olib boryapti. Lekin Namangan shahar hokimi ustidan bizga juda ko'p shikoyatlar kelgan. Biz navbatdagi dasturlarimizda ana shu mozorni qisqattirmanglar, shuncha yer turganda mozorga yopishmanglar deb xalq 300 ta xalq qo'zg'olon qilsa, ko'tarilsa, ertangi kun ularni 4 ta rahbarni olib borib qo'rqitdilar shahar hokimini topshirig'i bilan. A bu ertaga 3000 ta odam ko'tarilsa, uchib ketasizlar hammalaringiz. A odamlar bilan qo'rqitishdan ko'ra muomala qilinglar. Yetmayaptimi prezidentni shuncha gap so'zlardan nahot xulosa chiqarib ololmayotgan bo'lsanglar. Men shahar nima Namangan shahar hokimi mana biz bugun Namangan viloyati hokimi Xayrulla Bozorov diqqatiga bir maqola e'lon qildik. Namangan shahar hokimi Shavkat Abdurazzoqov 16 yilda pastga o'tirganidan buyon samimiy va oq ko'ngil Namangan ahliga pastga o'tirganidan buyon jabr va zulm ko'rsatib kelmoqda. Namangan shahar hokimi Shavkat Abdurazzoqov haqida bir maqolani o'qib berib o'tirmayman. Bu viloyat hokimi Xayrulla Bozorov e'tiboriga yo'llandi. Biz buni alohida bir prezident kemasidagi xoinlar rukniga kiritamiz. Namangan shahar hokimini agar faktlar tasdiqlansa, biz bu masalaga yana qaytamiz. Aziz do'stlar, demak, Davlat xavfsizlik xizmati idorasidagi adolatsizliklar haqida biz muntazam hikoya qilib boryapmiz. Agar sizda ham kechagi yoki bugungi Davlat xavfsizlik xizmati idorasiga e'tirozlar bo'lsa, bemalol yozing bizga, faktlar bilan yozing. Biz uni albatta o'z nazoratimizga olamiz. Aziz do'stlar, bugungi dasturimizni mana shu yerda tugatamiz. Men 2-3 kun Hayit bayrami, Arafa bayramlarida faqat she'r o'qib, yaxshi gaplar aytib turdim. Bugundan boshlab biz yana jangovar holga kirdik va O'zbekistondagi prezident kemasidagi xoinlarni fosh etishda davom etaveramiz. Dasturimizni mana shu yerda tugatamiz. Ishlaringizga omad tilaymiz va albatta dasturimizni biz hozir ajoyib bir she'r bilan tugatamiz albatta. Keling, mayli Qurbon hayiti kunlari o'tganlarni yodga olaylik. Bu dunyoda Shukrullo Rahmatovich Mirsaidov degan bir ajoyib odam bo'lardi, lekin biz u kishining qadriga yetmadik. Islom Karimovning quyushqonga sig'mas xatti-harakati, zulmkor tabiati qurboni bo'ldi Shukrullo Rahmatovich Mirsaidov. U kishi vafot etganida faqat Ismat Xushov ta'ziya berdi ozodlik dohil. U kishi haqida faqat Ismat Xushov dunyo o'zbeklarida eslatib turdik tirikligida. Hatto u kishi kasal bo'lganida Shukrullo Mirsaidovning mazasi, sog'lig'i yomon, yaxshi emas degan maqollar berdik. 2 oy o'tib, 1 oy o'tib vafot etgani haqida xabarlar berdik. Va men bugun Qurbon hayiti bayrami arafasida yoki bayrami kunlarida o'tganlar qatori ajoyib inson Shukrullo Rahmatovich Mirsaidov xotirasini yod etib, u kishi haqida yozgan bir marsiya, ya'ni xayrlashuv, vidolashuv. Men bu she'rni Shukr Rahmatovich vafot etgan kuni kechqurun yig'lab yozgan edim. Noyabrning boshlarida Shukrullo Rahmatovich Mirsaidov xotirasiga: Bugun erta tongdan qaddimiz doldir, yo'qotib qo'ydik biz Shukr akani, uningsiz yod etish amri maholdir O'zbekiston nomli respublikani. Bugun yuraklarda o'ksik bir alam, majruh qaddimiz dol, boshimiz egik, bizni tashlab ketdi Shukrullo akam. Hali yashashidan umidvor edik.
Ne sebep bunçeler namertsen hayat, sen kayge baş alıp gittin diyanet. Biz meşhur bir zatını yukattık hayhat, cesur bir insanga kıldık hıyanet. Gazetler sükutta, radyolar cim, zengari ikrende şuhçen tarana, uluğ insan uldu bilmeydi hiç kim. Hamma baxtdan masrur, shohga parvona. Nega haq deganning qismati xarob? Shuncha cheksizmidi undagi sabr? 22 yil chopgani sarob va oxir oqibat topgani qabr. Shundoq o'tib ketar ekan va ajab, bir hovuch kul bo'lib o't va isyonlar endi bizdagi bu sotqinlik sabab qayta tug'ilmaydi. Bunday insonlar Toshkentning mujaz bir qabristonida mard tanti buysunmas bir zot ko'mildi. Tiz cho'kmay o'lmoqlik ahd paymonida shohga tik boqqan ko'z mangu yumildi. Bugun erta tongdan qaddimiz doldir. Yo'qotib qo'ydik biz Shukur akani, uningsiz yod etish amr maholdir O'zbekiston nomli respublikani. 2 noyabr 2012 yil Kanada. O'tganlarni oxirati obod bo'lsin. Shukurlar Rahmatovich ajoyib inson edilar. Biz u kishining qadriga yetolmadik.